arzimas narsaga er taloq aytyapti ming taloq aytyapti o'zi aslida taloqni bilmasada erkak odam osonlikcha uni aytmaydi namoz o'qimasa ham ro'za tutmasa ham musulmon bolasi taloqdan qo'rqadi taloqni aytishga unda yoshligidan qo'rquv hissi singdirilgan lekin majbur bo'lgandan keyin jahl ustida uni minglab sanoq bilan chiqarishga majbur bo'lyapti ba'zan erning nodon yoki johil erning og'zidan minglab taloqni chiqishiga ayolning yordami sabab bo'ladi ayolni eriga e'tiroz bildirishi eri bilan tengma teng bo'lib unga masalan gap qaytarib uni behurmat qilishi jahlni chiqishiga va oxirida taloq qo'yilishiga sabab bo'lyapti taloq qo'yilgandan keyin eng bitta narsa bor bizda shariatga yurmaslik evaziga oilani buzadigan narsa birinchi janjaldayoq yoki birinchi taloqdayoq ayolni tugunini ko'tarib onasini uyiga ketishi aslida shariatda qanday aslida shariatda taloq olgandan keyin iddani ayol erining uyida kutadi bir taloq ikki taloq olgan bo'lsa rajiy taloqlar yoki boyin taloq olgan bo'lsa ham birinchisida erning uyida idda kutadi iddani ichida rajiy taloqda agar yarashib ketsa nikoh shart emas eri xotinni bir o'pib qo'yadi bir ko'ylak sovg'a qiladi yaxshi gapirib yarashib ketaveradi chunki idda ichida ayol eriga xizmat qilib yursa jahldan tushgan erkak oilasini saqlashni o'ylab qoladi va xotinini kechiradi onasiniki ketsa nima bo'ladi borib erini yomonlaydi qiz o'zini oqlash uchun ota onasini huzurida hamma aybni er tomonga yuklaydi va qudalarni orasiga ham nifoq soladi shuning uchun birinchi janjaldayoq masala oiladan mahallaga chiqmaslikka buyuradi dinimiz va ayol iddasini erning uyida tutsin deydi idda davomida yarashib ketsa nikoh o'qimasdan yarashib ketaveradi mabodo idda o'tib ketsayu yarashmasa idda o'tgandan keyin yarashaman desalar undan keyin yangi mahr yangi nikoh lozim bo'ladi ularni uylab qo'yilaveradi